Mana biz qayerga keldik? Qo'yga ketib qoldi. Kimdir sotib olsagina urishar ekan. Hozir kimdir sotib olsa, biz qarab turishimiz kerak. Ana undan keyin qilishar ekan. Hozir mana bo'ldi, mana. Opa qani bitta opa, biz tushunmayapmiz. Ey boru, miyamda boru bir oydan beri aylanadi shu boru. Va nihoyat keldim boru, va nihoyat Rashidga borib. Lekin opa yo'q ekan o'zi. Opa bo'lganda zo'r bo'lardi. Boru miyamda aylanaveradi mana shu yerda boru. Qoyillik, va nihoyat keldim. Hozir aynan kelganmiz. Hamma shu yerda boru, hamma. Ketdi yana bir marta. Va nihoyat kichkina bir orzularning bittasiga erishdik. Boru buni ko'rorib Instagramda minggalab jin bo'lib ketgan edi boru. Bitta ko'ramiz endi. Bismillahirrohmanirrohim. Good. Va bomba ekan boru. Buni yeyish emas, muhimi buni ko'rish. Boshqacha ekan boru. Bomba. Yosho. Yeah.